Bismillahirrahmanirrahim. Mana şu üçüncü derste o'tgan zaman fe'li va zamirlar verilgan. Buni albatta yodlab olishimiz kerak. Al-jadvalu fi fi'lil madi va-dhamiri. O'tgan zaman fe'li va zamirlar. Huwa kataba, u yozdi degani. Ana endi qolgan fe'l kelib qolsa, huwa dakhala qilsak, u kirdi bo'ladi. Bu bizga qolib bo'ladi. Huwa fahima, u tushundi. Tushunarli. Huwa kataba, u yozdi. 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 Ana endi ismuhu, uning ismi degani. Erkak kishiga nisbatan uning ismi. Hu uning degani, ana endi uningni ismga qo'shsak, uning ismi bo'ladi. İsmuhu onun ismi. İsmuhu onun ismi. İsmuhu onun ismi. İsmuhu onun ismi. Huma kataba, u ikisi yozdi degani. Huma kataba, u ikisi yozdi. Huma kataba, u ikisi yozdi. Huma kataba, u ikisi yozdi. Kataba qilsak cho'ziladi-ku alif bilan. Shunda u ikisi yozdi bo'ladi. Agar cho'zmasak kataba bo'lsa, u yozdi bo'ladi. Tushunali? Huma kataba, u ikisi yozdi. Huma kataba, u ikisi yozdi. Huma kataba, u ikisi yozdi. Ismu huma, u ikkovining ismi degani. Ismu huma, u ikkovining ismi. Ismu huma, u ikkovining ismi. Agar huma degani u ikkovi degani. U ikkovining kitobi desak, kitabu huma bo'ladi. Tushunali? Agar uning kitobi bo'lib bitta odam bo'lsa, kitabuhu bo'ladi. Hum katabu, ular yozdilar. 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 Yuqoridagi huwa kataba, huma kataba, hum katabu bular erkaklarga nisbatan ishlatiladi. Eslab qolamiz. Huwa kataba, u erkak kishi, bir kishi yozdi. Huma kataba, u ikkisi yozdi erkak kishi. Hum katabu, ular ko'pchilik erkaklar yozdilar. Eslab qolamiz. Ismuhum, ularning ismi. Hum ularning degan erkaklarga nisbatan. Agar ularning kitobi demoqchi bo'lsak, kitabuhum deymiz. Eslab qolamiz. Ismuhum, ularning ismlari. Ismuhum, ularning ismlari. Ismuhum, ularning ismlari. Ismuhum, ularning ismlari. Hiya katabat, u yozdi. Bir ayol kishi yozdi degan eslab qolamiz. Mana bu yerda ismuha uning ismi, mana erkak kishiga nisbatan uning ismi demoqchi bo'lsak ismuhu bo'ladi. Ayol kishiga nisbatan uning ismi demoqchi bo'lsak ismuha bo'ladi. Eslab qolamiz. Ismuha uning ismi. Ismuha uning ismi. Demak, hiya katabat, u yozdi ayol. Tushunali? Hiya katabat, u yozdi ayol. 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 Kengisi. Huma katabata, u ikkisi yozdi ayol. Ismuhuma, huma bir xil bu erkak kishi bilan. U ikki ayolning ismi degani. Agar humani o'zi u ikki ayolning degani. Huma katabata, u ikkisi yozdi ayol. Huma katabata, u ikkisi yozdi ayol. Huma katabata, u ikkisi yozdi ayol. Huma katabata, u ikkisi yozdi. Huma katabata, u ikkisi yozdi ayol. Huma katabata, u ikkisi yozdi ayol. Bu fe'l o'tgan zamon fe'li. Eslab qolamiz. Fi'lun, fi'lun madin deyiladi buni. Fi'lun madin. O'tgan zamon fe'li. Demak, yuqorida al-jadvalu fil fi'lil madi qilamiz. O'tgan zamon fe'li dagi jadval. Jadval o'tgan zamon fe'lida. Xo'p, demak, huma katabata, u ikkisi yozdi ayol. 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 Bu faqat
üçüncü şahsga nisbatan. Arab tilida üçüncü şahsni g'oib deyiladi. Keyin esa hunna katabana ular yozdilar ayollar. Hunna katabana ular yozdilar ayollar. İsmi hunna degani u ayollarning ismi degani. Hunnani o'zi u ayollarning degani. Hunna katabana ular yozdilar ayollar. Hunna katabana ular yozdilar ayollar. Hunna katabana ular yozdilar ayollar. Hunna ular degani ayollarga nisbatan. Katabana degani yozdilar ko'p ayollar degani. Hunna katabana ular yozdilar ko'p ayollar. Hunna katabana ular yozdilar ko'p ayollar. Hunna katabana ular yozdilar ko'p ayollar. Bu hozirgi yuqoridan keldik katabadan to hunna katabana gacha bo'lgan bu uchinchi shaxsga tegishli. Tushunarli? Hani endi biz ikkinchi shaxsga o'tamiz. Ikkinchi shaxs muxotob deyiladi. Ya'ni yoningizda turgan shaxs. Sen degani anta sen degan. Anta katabata sen yozding. İsmuka sening isming degan. Agar sen ismingni yozding qilsak, anta katabata ismaka qilamiz. Anta katabata ismaka qilsak ham bo'ladi. Sen ismingni yozding. Demak, ismaka sening isming. Agar ayol kishiga nisbatan aytsak, sening isming demoqchi bo'lsak, ismaki qilamiz. Bu erkak kishiga nisbatan. Eslab qolamiz, anta katabata sen yozding bir erkak kishi degani. Anta katabata. Anta katabata sen yozding bir erkak kishi. Anta katabata sen yozding bir erkak kishi. Agar anti katabati qilsak, sen yozding bir ayol bo'ladi. U keladi inshaalloh. Anta katabata sen yozding bir erkak kishi. Anta katabata sen yozding. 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 Antuma katabatuma. İkkingiz yozdingiz. Antuma katabatuma siz ikkingiz yozdingiz. Antuma katabatuma ikkingiz yozdingiz. Ismukuma kuma mana ismukuma degani siz ikkingizning ismingiz. Siz ikkovingizni ismi kuma siz ikkovingiz degani. Antuma katabatuma ikkingiz yozdingiz. Antuma katabatuma siz ikkingiz yozdingiz. Antuma katabatuma ikkingiz yozdingiz. Antuma katabatuma İkkingiz yozdingiz. Keyingisi antum katabatum sizlar yozdingiz. Ko'p erkaklar degani. Antum katabatum sizlar yozdingiz. Ismukum sizlarning ismingiz, kum sizlarning degani. Antum katabatum sizlar yozdingiz. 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 Anti katabati sen yozding ayol. Ha? Ana ismaki, ya'ni ismuki qilaylik. Alohida ismuki sening isming ayol kishi. Ki sening degan ayol kishiga nisbatan. Agar ka bo'lsa erkak kishiga nisbatan sening bo'ladi. Ismuka sening erkak kishiga isming bo'ladi. Ismuki bo'lsa sening isming bo'ladi ayol kishiga nisbatan. Demak, anti katabati sen yozding bir ayol. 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 Ana endi qolgan fe'llarni ham shunga solishtiraveramiz. Masalan, daxola kirdi degani bir erkak kishi. Agar sen kirding desak, anti daxalti qilamiz. Chunki agar erkak kishiga bo'lsa anta daxolta. Mana shuni qolib qilib olamiz. Chunki anti katabati sen yozding ayol. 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 Antuma katabatuma ikkingiz yozdingiz ayollar. Antuma katabatuma siz ikkingiz yozdingiz ayollar. Antuma katabatuma ikkingiz yozdingiz ayol. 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 Antunna katabatunna kengisi. Sizlar yozdingiz ayollar. Ismukunna sizlarning ismlaringiz degani, kunna sizlarning ayollarning degani, siz ayollarning. Antunna katabatunna sizlar yozdingiz ayollar. Antunna katabtunna sizlar yozdingiz ko'p ayollar degani. Demak antum katabtum sizlar erkaklar ko'pchilik yozdinglar.
Antunne ketabetunne sizler yazdınızlar kopçilik ayollar. Antunne ketabetunne sizler yazdınız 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 ayollar. Ana ketabetu men yazdım. Erkek ayol kişi farqi yok. Ayta beradi. Men yazdım deb mana shuni ishlata beradi. İsmi degani mening ismim degani, i degani mening degani. Demak, kitabi bo'lsa mening kitobim, sayyarati bo'lsa mening mashinam, mistarati bo'lsa mening chizg'ichim, saburati mening doskam. Tushunali? Ana katabatu men yozdim. Ana men degani. Ana katabatu, katabatu men yozdim degani. Tushunali? Ana men degani eslab qolamiz. Katabatu men yozdim degan. Ana katabatu men yozdim. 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 Kengisi oxirgisi ya'ni nahnu katabna biz yozdik. Nahnu katabna qilnani cho'zamiz ikkita. Nahnu katabna biz yozdik erkak ayollar farqi yo'q bir xil. Ismuna bizning ismimiz degani na degani bizning degani. Ismuna bizning ismimiz. Nahnu degani biz degani. Katabna degani biz yozdik degani. Nahnu katabna biz yozdik. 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 Ismuna bizning ismimiz. Na bizning degan. Nahnu katabna biz yozdik degan.